Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga o'zim ishxonamni, ya'ni ustaxonamni obzor qilib ko'rsatib beraman. Endi bugungi kunda shahar markazida joylashgan bizning ishxonamiz va nima xizmatlar, o'zi detailing ochsa bo'ladimi? Kim shu detailing sohasidan ketmoqchi bo'lsa, nimalarga e'tibor berish kerak? Bitta o'zingiz uchun ko'rib olasizlar. Bizani ishxonamiz o'zi boshdan bunaqa shaklda bo'lmagan. Mana kichkinagina ofis bo'lsa necha 4.5-ga 3.5mi bunaqa katta emas. Xonamiz qo'ldan kelgancha o'zimizcha yasatib olganmiz. Kadrga sig'mayapti va eshikni ochamiz mana boshlaymiz ishni. Qandoq bo'lsa shunda olichi ko'rsatib turamiz. Bu yerda moyka birinchi darvozadan kirgan mashinalarni qabul qilamiz, mashinani yuvib, keyin ichkariga olib kiramiz. Bizda har doimgidek ish mana poldan boshlanadi. Kelgan bolalar ertalabdan birinchi pollar chadi va ketayotganda yana pollar chadi. Kiruvchimizda mana klientlar bilan o'zi gaplashib, ballonlar sotamiz, diskalarga restavratsiya, bamperlar sotamiz, ularga xizmat ko'rsatamiz, zamitda ayva shopimiz bor. Buning ichida har xil kimikatlar sotiladi. Hozir bitta buni ham ko'rsatib beraydi. O'zimizningi tegishli bo'lgan mana kartochka apparatlarimiz bor. Mana har xil sochiqlarimiz bor. Bolalar uyalmaydi, mana qochib ketishyapti. Kimikatlar bor, har xil kevrasli ishxonamizga. İyi bolalar uchun ozgina arta naftikalar qo'yib qo'yamiz. Mana ayol sochiqimizni agar kim ko'rmagan bo'lsa, mana kattasi ham bor, kichkinasi ham bor. O'zimizga tegishli brand, o'zimiz zakaz beramiz, zakaz asosida keladi. Xo'p, har doimgidek ishxonamizda birinchi chap qo'limizda mana Siroj o'zi olib boradi. Nechta bolaga rahbarsan? 10ta. 10ta bolaga rahbar, mana plyonka xizmatimiz bor. Bitta mashinam sozmana xudo xolisi chiqib ketadi. Bu mashinamiz nima xizmat qilganmiz? Xabaring bor? Menda. Qo'lmi kimchisiga qilindi. Qo'lmi kelgan bir ikkita mayda shu ishlari bor edi, bo'yaladigan. Bantlar ularni bo'yab, zazorlarni keltirib, qurildi hammasi. Adashmasam bu mashina sotiladi, egasi aytayotganlar sotiladi deb. Men do'konga hozir kiramiz. Ungacha bitta qiziq narsa bor. Mana hozir Toyota Crown mashinasini olib qo'yganmiz. Polni kruговой plyonkalarni qilib bo'lganmiz. Va bu yerda yana bir ikkita mashinalar bor. Biz ularni ko'rsata olmaymiz. Katta konlar bor. Juda ham boy okalarimiz bor. Detallarni berib yuborishadi. Biz ularga xizmat ko'rsatib, paketlarga o'rab yana jo'natib yuboramiz. Mana Rolls-Royce bilasizlar, dunyodagi eng qimmat mashinalardan bittasi. Diskalarini, tegishli bo'lgan detallarni plyonkalab chiqamiz. Ya'ni broni plyonka qilamiz. Mana shunaqa shaklda bo'ladi. Mana hozir mana yigitlarimiz ishlashyapti. Aynan oldi qismini qilishyapti mana. Rolls-Royce'ning oldi qismi. Ablisovkasi kirib chiqadigan joy mana ma'nisi qora plyonka urilyapti. Juda ham mayda ish, juda ham nozik ish. Bu narsani biz ko'rsata olmaymiz, bekitib qilishga majburmiz, chunki egalari mashinam hech qatda ko'rinmasin deb aytganlar. Bunaqa mashinalar ishxonamizda anchagina talaygina. Xo'p, men bu tuning xonamizni ko'rsatmadim. Bu yerda chixollar bor. Rulla bor, bamperla bor, inamarkalarga, nalichida bor, zakaz bersanglar olib kelib beradigan joylari bor. Va mana bu yerda mana Silverstone radarlarini ham olib kelib qo'yganmiz. Kimga mana shu Silverstone qiziq bo'ladigan bo'lsa, ishxonamizga kelaverasizlar. Bozor bilan bir xillar. Xo'p, yana chiqamiz. Yana aytaman, bizda tozalik birinchi o'rinda. Mashinada bemalol o'tirib ishlasanglar ham bo'ladi. Assalomu alaykum. Xo'p, mana bu mashinamizni kim tanayapti? Range Rover oxirgi modellaridan Defender juda ham katta proyekt qilamiz. Arkalarini, oldidagi bamperlarini yechib olganmiz. Mana bu yerda plastik detallari bor edi. Bularga juda ham katta o'zgartirish kiritamiz. Xudo xolasa, mana ichlarini ham shilib tashaganmiz. Koja detallarini boshqa talab qilib beramiz. Kojalarni hammasini olib tashaymiz. Umuman boshqa tusga kiradi. Xullas katta proyekt, juda ham qimmat mashina. Shu bilan birga buni javobgarligi ham juda ham katta bo'ladi. Ustaxona quradiganlar, yaxshilab e'tibor beringlar. Ishxonamizni eng qiziq ketadigan joyi, eng kerakli joyi bu pol bo'ladi. Polni kafil qilishni men maslahat bermayman. Oralarida uloq-uloq joylari bo'ladi, zax yig'iladi va sasiydi. Bizning ishxonamizga kelsanglar, unaqa xit yo'q, chunki quyilgan bu, qopol qilayotganda bu plastik bo'lib qotib qoladi, qalingina. Qirilmaydi, chizilmaydi, sinmaydi, yorilmaydi, shunga o'xshagan. Egiluvchan, qayiluvchan deydimi? Xo'p, keyin mana bu yerda keyingi mashinamiz, navbatdagi mashinamiz, bizda avtoelektrik xizmatlari ham bor.
Bu mashinamizni polirovka keramika qilamiz va himsga qilamiz. Ichkarida salonida juda ham og'ir ahvoldagi koja detallari bor edi, ularni boshqatdan tikib beramiz. Mana bolu uje tayyorgarchilik ko'ryapti. Ha, sidenlarni uje yechib qo'yishgan ekan. Xudo xolisa mana shu borasidan mana yag'ri chiqib ketgan. Mana mana shu tiniq ko'rinishga ega bo'ladi xudo xolisa. Tapetkalari matviy ko'rinishga keladi. Rullarni ham ancha boshqatdan qilib bersa kerak tikib. Mana navbatdagi mashina Toyota Camry'niki bo'lsa kerak. Buni ham himskasini qilamiz xudo xolisa. Xo'p, bu yerda esa BMW mashinamiz eski klientlarimizdan eng bitta gapni aytaman qizil tomonini. Bu akamiz aytdilarki, sizlarga qildirganman, yaxshi chiqqan, keyin boshqa ustalarga bordim, sal arzonroq qilar ekan, ularga qildirib ko'rdim. $200 uchib ta'zirlamadim. Endi keyingi mashinalarim polni sizlarga olib kelaman. Bo'l, bunaqa boshqa sovg'ini yemayman deb qoldilar. Bilmayman nima sovg'ini edilar, aytmadilar. Paragonni bo'yab beramiz. Salonni himsga qilib beramiz, xudo xolisa. Mana. Matviy ko'rinishga keladi, xudo xolisa va oldi abdisovkalarini boshqacha rangga bo'yab beramiz. Svetlarni hammasini yoqib tashlamaganmiz, mana bu yerda o'chiq turibdi, chunki svet juda ham hozir qimmat, bizga og'irlik qiladi. Bular ham hammasi eski klientlarimiz. Xo'p, bu mashinalar ham mana polirovka keramika, himsga xizmatlariga olib qo'yganmiz. Li mashinasida bitta zo'r muammo bordi. Hozir ko'rsataman sizlarga. Miatina xizmati bor, bilasizlar. Terib chiqamiz mana bu eshiklarni. Cho'tki bo'lgan. Lekin mana mana bu detallarini unaqa keltirib bera olmaganmiz. Nimaga? Nima deb o'ylaysizlar? Sababi bu alyuminiy detal. Bu temir metal bo'lsa, bu alyuminiy metal. Alyuminiy metal bilan ishlash juda ham qiyin. Mana shu joylarini boshqa tarafga chiqishadi. Mana ko'rasizlar. Unaqa tekis bo'lmagan. Ish ko'p buni. Alyuminiy detalda ish doim ko'p bo'ladi. Xo'p, nomeri ko'rinmagan yo'q. Nomerni ko'rsatmasa ekanman. Xo'p, bu yerda shu mizalasi xizmatiga olib qo'ygan navbatdagi mashinamiz. Toyota mashinamizdan polni STP'dan shu mizolyatsiya qilib beramiz. Ey, mana mana bitta Gentra mashinamiz bor. Gentra mashinasini ham shu mizolyatsiya qilib beramiz. STP materialidan. Xullas akalar, shunaqa gap. Ishxonamiz 1000 kvadratga ozgina yetmaydi. Mana mashinaga ko'rinishga kelgan. Agar kim detailing xizmatlarini qilaman degan bo'lsa, mana mashina o'zingizlarga andoza qilib olsanglar bo'ladi. Patolog qismlarini prosta bo'yab qo'yganmiz, betonlarni ham qoraga bo'yab qo'yganmiz. Unaqa katta rasxod ketmaydigan qilib. Mana bu trubalarni faqat akkuratni tortib qo'ysanglar bo'ldi. O'zbekiston bayrog'ini qo'yib qo'ysanglar ham yomon bo'lmaydi. Bu yerda Miatina xonamiz, hozir bolalar ketishgan, svetini o'chirib qo'yganmiz. Shu akalar, bu yerda esa koja detallarini tikamiz, rullarni tikamiz, mana tikuvchi akamiz ham shu yerda mana oborib olib kelyaptilar. Savolingiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyga yozinglar, javob berishga harakat qilaman. E'tiboringizga rahmat.